De, in faktor so'zini ma'nosi <laughs> uh, nima ko'p biznesda kaltaklarni yedik xatolarni yedik Brian treysi kitoblarda faktor x degan bitta история успехаni история крахаni ko'p aytib berardim keyin en faktor loyihasi tug'ilayotganda X faktor deb ochamiz deb internetda naming bo'yicha qarasak ixs faktor degan qanaqadir shou ko'rsatuv bor ekan keyin okay, o'zbek tilida kontent o'zbek tilida nima deganda x faktorda ham faktor uspeha va kraha so'zida x bor o'zbek hmm. tilida nima bor desa muvaffaqiyatda ham mag'lubiyatda ham m harfi bor hmm. oshaning uchun kelilik ik faktor qilmaymiz уникальный bo'ladi m faktor qilamiz shunda uni unikalligi ta'minlanadi uni patentlash imkoniyati ta'minlanadi deb m faktor loyihasi shunaqa nomini yaralishi sabab bo'ldi hattoki birinchi haligi ham bilan hikmat abdurahmonov bilan gramz iroda olgan ko'rsatuvimizni mvp namuna portfolio nuqtai nazaridan qilib o'n o'n beshta kanallarga olib borganimizda ko'plab kanallar оtkаз qilgan bu ko'rsatuvni olishga nima sabab endi ko'ra bilaolmaganda potensialni hattoki uz reportda hattoki boshqa boshqa kanallarda ay bo'lmaydi deyishgan vaholanki bitta insonni qo'llab quvvatlashi yoki shu g'oyani ko'ra bilishi evaziga sinergetik effekt natijasida toshkent telekanaliga rahbar bo'lib o'tgan o'sha paytda bahrom akam sababchi n faktor loyihasi yarim yillik mag'lubiyatlardan keyin efir yuzini ko'rdi ikki ming o'n yettinchi yilda tug'ilgan g'oya yarim yil hamma eshiklarni qoqib qudali haligi atkazlarni qabul qilaverib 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 ikki ming o'n sakkizinchi yil yigirmanchi fevralda birinchi anonsini syomka qildik o'n beshinchi fevralda bahrom akam bilan tanishdik uchinchi fevralda birinchi efir yuzini ko'rgan